Hoji aka, nima gap bor? Assalomu alaykum aka. Ha, mana bu yeringiz o'zing qilasiz mana. Nima gap bor? Sizlarni bir uylaring tomosha. Keling, marhamat. Kiring. Kiring hoji. Sizni boshlayman. Kiring, marhamat, kiring. Hoji aka, ko'ryapsizmi? Nasibetda shuma she'rga kelib video qilishlik bunaqa o'ylandi. Anchadan beri orzu qilyapmiz. Nasib qilsin. Bu orzu bu. Tumaniga, Saraso'g'du tumanini eng katta ota-bobolarimiz qilgan orzular. Uy masalasi qiynadi. Elxonovga obuna bo'lgan. Bundan keyingi katta uylarni qilamiz deb niyat qilishyapti. Xudo kamini ko'rsatib chiqilasiz. Xudo xolasa hoji aka, bir xonali uy sizga nasib qiladi. Harakat qilamiz siz. Nasib Yordam bo'lasiz sizga. Nasib. Qirishchalik tilizdan nasib qildikmi, to'g'rimi? O'zi televizor yo'q edi, bitta niyat qilib turdik. Shunday. Xudo g'oyibida Xudodan so'rasang beradi. Duo qiling, chempionatni maza qilib tomosha qilamiz. Chempionatni maza qilib tomosha qilamiz. Bodir akaga iltimos qilamiz. Bu videoni o'qib aylantirib chiqishini. Bo'ldi hoji aka. Nima? Sizni o'zingizni aylantirib chiqing. Mayli, keling, siz ham keraksiz, o'zingiz kiring. Chaqiraverang. Bo'ladi. Bismillahirrahmanirrahim. 28-chi bir xonani ko'rsa ham bizga nasib etsin. Yo'q, hoji aka, yo'q. Mana kiring. Ko'ryapsizmi? 2 xonali kvartiralarimiz bular. Komfort xonalar. Ha? Komfort xonalarimiz ko'ryapsizmi? Hamma sharoiti bor. Muzaffar hoji. Muzaffar hojini подписчиклari aksiya bo'yicha xudo xohlasa bu kishida yaqinda yangilik bo'ladi aka. Sariosiyo tuman markazida bu kishi ijod qiladi. Shunday. Uzun tumani, Sariosiyo tumani. Подписчикларga Поддержка uchun. Onlaynda kuzatdik ya bizni muxlislar bilan kuzatdik. Rahmat aka. O'zingizni tilaylaringizni meni подписчигim 11 mingta подписчигim tilagingiz. Har Mana bitta shu video xudo xohlasa 50 mingta подписчик bo'lsa, mana shu Muzaffar hojiga o'zim tomonidan bitta sovg'am bor. Do'stlar, podeskada bo'lamiz, do'stlar. Qo'llab-quvvatlab turamiz. Muzaffar hoji akamiz xudo xohlasa tez kunda 50 mingtaga yetdim deb xabar bering. Shunday. Video Shunday. bu bu ikki xonali uyimizni avzoriga tegamiz. Bu ikkinchi xona. Aka kecha diviziya bo'lib ketdi. Akamiz zvezdalar akamiz. Biz bilan har doim jazochi. Trenddagi blogerlardan Kecha 2 soat hamma podpисчиga bilan xom bo'lib ko'zlarimiz mana ko'zlarimiz qizarib Televizor berdik hoji aka. Televizor. Qirishchalik televizor. Tabriklayman. televizorimiz mayda edi. Sizlarni kattaroq jahon ekranda Elxonov bitta televizor berdilar. Mashallah. Odamni xijolat qilib va arzimaga kelganimizga Alloh sizga xizmatingizdan ham ota-onangizni baxtini ko'rdik. Shuncha uzun tumanda Saraso'g'd tumaniga kelib xizmat qilganingiz. Bu 2 xonali 52-70. 52 bu boshlang'ich to'lovsiz oyiga qancha bo'ladi? Boshlang'ich to'lovsiz oyiga 8 million 700 atrofida yuradi. Boshlang'ich to'lov bilan esa
Shu 5,5 million so'mlar atrofida. Bu uylar uchun yilda 5 million so'm topish studentlarni topaydigan vaqt bo'lib qoladi. Boshlang'ich to'lovsiz olsa, narx shuncha qimmat chiqaveradi-da. Boshlang'ich to'lov qancha to'lov qilsa, mana shunaqa boshlang'ich to'lov bilan 1,970,000 so'mga uylarimiz bor, oylik to'lov. 1,970,000 so'm. Albatta ikki xonalimiz, bir xonali. 1,970,000 so'mga 11,900,000 so'mgacha bor. Endi 2028-yil biz ham hech bo'lmasa bir xonalik niyat qilibmiz. Yaxshi niyat, yarim davlat televizor yog'ida g'oyibidan berdik. Televizor oldingizmi, kvartira olasiz endi xudo xolasa. Shunday. 6-chi taqa oldingki, taqamabsiz. Sizni ijodchiligga muxlisman. O'zim. Kuzatib yurdim.